Siz haqingizda chiroyli bir so'z topish uchun ko'zlarimni yumdim. Birdan chuqur nafas olib, sizni his qilishga harakat qildim. Sizning taftingiz, sizning mehringiz doim boringizni ulashib o'zingizdan-da ko'ra ko'proq menga qayg'urishingiz. O'z dardingizni unutib, mening ozgina og'rig'imga ham kuyunib yashashingiz. Onajon, Allohim sizning joningizni bir parchasi qilib meni yaratganiga shukr. Ko'nglim nuri, qalbim quvvati, tanhoyim, mehri serobim. Qaniydi imkoni bo'lsa-yu, sizga jonimni bersam. Oqargan sochlaringizga jilo bo'lsam. Bizni deb bukilgan belingizga davo bo'lsam. Barcha og'riqlaringizga malham bo'lsam qaniydi. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Siz shunday insonsizki, betartiblikni yomon ko'rasiz. Qalbingiz kabi uyingizni ham toza tutishni bizga hamisha o'rgatasiz, eslatasiz. Hayotda kimdir tomonidan eng og'ir zarbani ko'rgan bo'lsangiz ham o'sha insonni kechirib duo qilib ketaverasiz. Qo'lingizdan kelgancha yomonlik qilgan insonga ham yordam berib ketaverasiz. Jigarlaringizdan esa hech qachon hech narsangizni ayamaysiz. Ba'zan lol qolib ketaman sizning matonatingizga, onajon. Yolg'iz bo'lib ham meni malikalardek hech kimdan kam qilmay o'stirdingiz. Hatto hozir ham tanangizda qanaqa og'riqni his qilishingizga qaramay, har oldingizga kelsam, men uchun o'zingiz yugurib yelib nimadirlarga unashga harakat qilasiz. Bularni hech qachon unutmayman, onajon. Barchasi uchun rahmat. Ilohim, hali bundanda eng go'zal kunlarda bizga bosh bo'lib turing. Umringiz uzoq bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Sizga nevaralaringizga katta to'ylar qilganda ham siz bilan davralardan tushmay o'ynashlik nasib etsin.